ochlik mashqi sari sari sharbati tashnalikni qondirar mazasi tilda qolara muzdakkina ekan muzdan ikki bo'lak soling chanqog'ingga ishon tashna labbay akajon nima qilyapsan mazaii haligi anavi sharbat va choy reklamasini ko'rib judayam ketdim ketdimh to'g'ri aytasan reklamalar asosan sharbatlar haqida demak bu shundan dalolatki bu bu ramazon tobora yaqinlashib kelayotganidan dalolat ramazon oyi kelyapti qoyil lekin ro'zada ichimliklar reklamasini ko'rsak ro'zamiz ochilmaydimi albatta ochiladi shunchaki tomosha qilsak ham reklamani ko'rib bo'lgach suv ichib qo'ysak ana o'sha ro'zamiz ochiladi nega aynan ramazon oyida sharbatlarni reklama ekan? juda qiziq bu nafs deyiladi a ha unda men ramazon oyida umuman televizor ko'rmayman ha bu yaxshiku qizim agar faqat alloh roziligi uchun ro'za tutsang inshaalloh parvardigor savoblaringni ko'paytirib beradi ha ha bu esa mashq qilishim kerakligini anglatadi nega bunday ovqatlanyapsan qizim men mashq qilyapman oyijon qanday mashq ekan ro'zadan avval ovqatlanish mashqi Ey xudoyim ro'za tutishga tayyorlanish bunday bo'lmaydi to'g'ri kelgan narsani paqqos tushiryapsan ro'za tutsang faqat saharlik va iftorda ovqatlanasan bilaman shuning uchun hozir ko'p yeb olyapman chunki haliroq yeyishim mumkin bo'lmaydi bunaqa a agar deseng, <laughs> ro'za tutaman desang faqat saharlik va iftor paytida ovqatlanasan voy unda juda uzoq vaqt ovqatlanmaymizmi odatda indoneziyada ro'za vaqti o'n uch o'n to'rt soatga cho'ziladi bomdoddan shom namozigacha <laughs> um, so o'n to'rt soat o'n to'rt soat juda yaxshi vaqt ba'zi davlatlarda ro'za vaqti yigirma bir soatga cho'zilar ekan to'g'rimi oyijon yigirma bir soatga cho'ziladi to'g'ri yer yuzidagi ba'zi davlatlarda ro'za vaqti 21 soat davom etsa yana ba'zilarda esa bu 10-11 soatni tashkil etadi bu vaqt har bir davlatning iqlimi va jug'rofiy joylashuvidan kelib chiqib belgilanadi shuning uchun saharlik va iftorlik vaqtlari hamma davlatlarda turlicha bo'ladi bolajonlarim bu juda uzoq vaqt ekan Oyjon, men iftorgacha sira ham och yurishga olmasam kerak rara qizalog'im sen endigina 5 yoshga to'lding agar ro'za tutishni o'rganmoqchi bo'lsang avvaliga yarim kundan boshlasang bo'ladi xo'pmi ra agar bilsang men sen yoshingda iftorgacha ro'za tutardim Hm. Rostanmi? Hm. iftorgacha ro'za tutgan bo'lsangiz hmm. unda men qornim ochguncha tutaman lekin saharlik mandatdan oldin kiradi qorin ochguncha ro'za tutish degan gap yo'q ra-ra. erra yo'qmi? Ibodat amallariga o'zingizni sekin astalik bilan ko'niktirib boring shunda bora bora ibodat siz uchun rohatga aylanadi ushbu multfilm porloq media buyurtmasiga ko'ra registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi e'tiboringiz uchun rahmat <Sýstva>